Assalamualaikum, assalamualaikum. Namangan video kanalımızda kadarlı olmalısınızlar. Kadarlı olmalı. Ben Ömür Sülege. Namangan şahar. Tahtı köpürü yönelmişti. 5 kavatlı büyüğünü 4. kavata cevaplaşken 2 konan 3 konan kalınken yevre lüks yaşayışka tayyor namastrogi kvartiyonun abzorunu kaderimiz. Demek kadarlı olmalı. Kızı kalayla tomaşa kalarız ve gerekli malumatların yol yürürken ilk bu bana. Sizlarga tavsiya qilinayotgan yevro lyuks kvartiramiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ko'rib turganingizdek yashashga tayyor, ta'mir holatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Eng asosiysi xonadonda ko'rib turgan barcha jihozlar o'z o'rnida qoladi. Demak, qadrdonlar, ta'kidlab o'tish joizki, shu xonadonimiz eshikdan kiraverishda, ya'ni umumiy koridorda alohida foydalanish uchun sanuzel, mana bunday xonamizning ichida ham alohida ikkinchi sanuzel mavjud, jami ikkita sanuzel. Kamerat tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, suv, svet, kanalizatsiya, isitish tizimi, sovutish tizimi umuman muammo yo'q. Zamonaviy konditsioner Turetski katol, ponni topli pol, yashashga tayyor, maza qilib yashaysiz. Demak, qadrdonlar, ushbu xonadon sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Buni uchun nima qilish kerak? Mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling, uyagilar bilan bog'laning, kelishilgan narxlarda xarid qiling. Qadrdonlar, sizdan doimgidek Namangan videolarida kutib qolamiz.